Biz hozir Boychechakka keldik. Yeb ko'rmoqchimiz, испытание qilib, agar yeb yuborsak, tushib o'ynaymiz. Ana biz ana shu sizlar ko'rib turgan Boychechak. Ana. Bu yoq Jahonimiz sinamoqchi o'zini. 1 Bismillah. 2 3. Vaqt ketdi. Chaynamay yutavering. Katta chaynadingiz, mayda-mayda chaynab yutaverish kerak. Necha sekund? Qaramayman buni. Yo'q, bu xato. Давай, yeme, yeme. Siz Harakat, ko'rsatmay yeme. harakat qilyapti. Asosiy ruhiyatni tushirmaysiz. Yeyalasiz. Yeng, harakat qiling. Yeyib yuboring. Давай, давай, давай. Bo'ling, bo'ling, yeb qo'yasiz. Siz mayda-mayda mincha-mincha qilib turib yuting uni, mincha. Sindirib yesam bo'ladimi uni? Bo'ladi, bo'ladi. Yo'q, to'g'rimi ularga? Katta chaynam, kichkina kichkina yuting, yuting. Ikkita ikkita maydalab turib yutaverish kerak. Yarmini xato. 1 minut bo'ldi shu. Harakat qildi. Bir minutga bordi-yu, lekin ko'zi yetmadi shekilli. Yarmini ham yemadim hali. Boychechakni olib qo'ying. Yarmini ham yemadi. Mana shu. Boychechak.